Qadrdonlar, assalomu alaykum. Bizni kuzatib boruvchi yurtdoshlar, marhamatdagi 144 kvadratli tunaka ishimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bizni kuzatishda davom etinglar. Qadrdonlar, assalomu alaykum. Marhamatdagi ishimizni, tunaka ishimiz o'z nihoyasiga yetkazganmiz. Bu xonadonimizga ham tunaka ishlarimizni qilib berganmiz. Men o'ylab qarasam, o'zimni tanishtirmagan ekanman. Andijon viloyati Asakadanmiz. Shuhratbek ismim. Tunaka fon ishlari bilan shug'ullanib kelamiz. Bu xonadonimizni ham tunaka fon ishlarini qilib berganmiz. 04 listimizda hozir fasonlarini ko'rib o'tamiz. Necha pulga bitgan, necha kvadrat bo'lganlarini aytib o'taman. Mana shu пожарный ход larimizni ham shunaqa go'zal holatda bekitib berganmiz. Chekkasi мокрый, ichini pardali qilib. Ko'cha shapkamiz bor. Ko'cha shapkamizni uzunligi 20 metr, 80 santimetrli, tarnovini tagidan devorgacha bo'lgan joyimiz 80 santimetrli. Bu xonadonimizga jami bo'lib 144 kvadrat tunak ishlatganmiz. Turbalarimizdan 30 metr turba qo'yib berganmiz. 60 metr tarnovlardan qo'yib berganmiz, ichkariyu tashqarisi bo'lib. Meni qo'yoli saqlam. Shunaqa ko'rinishda ko'cha shapkamiz, ko'cha o'stirmamiz shunaqa ko'rinishda bo'lgan. Ichkari darvozaxonamizga kiramiz. Ichkari darvozaxonamizni kiraverishimizda bu joyimizda ko'ripi ham bor. Ichkari tomon xuddi shunaqa ko'rinishda yana bitta ko'ripimiz bor va narigi tomonimizda ham ko'riplarimiz bor. Darvozaxonamiz palma fasonimizda ichkari tomonini ichki delali qilib, high-tech fasonda lampochkalari bilan birgalikda qo'yib berganmiz. Lampochkasini shnuri bilan lampasini olib bersanglar, qo'yib berish xizmatimiz бесплатный bo'ladi. Shunaqa ko'rinishda darvozaxonamizni eni 4 metr, uzunligi 640 lik darvozaxonamizga fasonimiz. Va ichkari tomonimizga kiramiz. Ichkari tomonimizga kirganimizda darvozamiz 4 metrga 640 bo'lsa, bu joyimiz uzunligi 15 metr. Bu chekkadan narigacha 370 lik joyimiz ham bor. 1.5 lik shapkamiz. Tarnovlari bilan birgalikda bu joyimiz ham 60 metr tarnovimiz ichkari tomonimizga ham qo'yilgan va bu yerda bunaqa ikki burchakli joyimiz uzunligi 6 metr. Bu joyimiz 1 metrlik shapkamiz, uzunligi 6, 1 metrlik shapkamiz. Tarnovlarni ham qo'yib berganmiz. Bu tomonga ham tarnov qo'yganmiz. 30 metr turbamizdan qo'yib berganmiz. Ichiyu tashi bo'lib tarnovimiz 60 metr, turbamiz 30 metr, tunakamiz 144 kvadrat tunak ishlatganmiz. Hammasi bo'lib 25 million 200 ming so'mga tayyor bo'lgan xonadonimiz. 25 million 200 ming ichida hamma yo'g'i kelgan. Tarnovini olib kelganmiz, shlipkasini, turbasini, tunakasini, леса usta haqqi, саморез, доставка, uyda egasidan bir mahal обед bo'lgan. Hamma yo'g'ini olib kelib, xudo xohlasa 25 million 200 ming so'mga tayyor qilib berganmiz. Bu xonadonimiz 144 kvadrat tunaka ishlatganmiz. 10 metr manaqa bambuk panelimizdan ham qo'yib berganmiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Xizmatimiz vodiy bo'ylab 120 mingdan 140 ming so'mgacha jami xarajat ichida qilib beramiz, tarnovidan tashqari. Lampochkalarni olib bersanglar, xizmatimizni olmaymiz, бесплатно qo'yib beramiz nechta bo'lsa. Masofani farqi yo'q. Vodiydan tashqari viloyatlarga kelishilgan holda xudo xohlasa borib qilib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.